Bu quyoshni qaranglar, haqiqiy quyoshga o'xshaydi. Qani boshladi. Daraxt yaxshi ekan. O yaxshi narsalar tushdi boshlayapti bizga. Iltimos, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Like bosing va qo'ng'iroqcha esdan chiqmasin. Qani orolni kattartiraychi. Yana biroz kerak. Voy, chiqmayapti negadir. Do'stlar, bu Lucky Blockning birinchi qismi. Obuna bo'ling va ikkinchi qismida chiqarak. Bu 101 taman, iltimos. 150 ta bo'lsak, ikkinchi qismini chiqaraman. Bu hali vaqtim ulgurmasam kerak ikkinchi. Birinchi qism to'liq qilish uchun ikkinchi qismni ham. O sandiq. Da ko'chat. Gul va gul. Sindirib qo'yaylik. Topolmasligimiz uchun boshqa blok chiqsin. Achiyin shu narsa yig'ibmiz. Loylar ko'p chiqishi kerak. Biz bu yerlarni kattartirishimiz kerak. Va! Pedrok! Yo'q, 19 sekund kutsam bo'ldi ekan. Do'stlar, meni yuragim chiqaveray dedi. Videoni boshlamasdan tugatishni istamayman. Tezroq bo'l. Ha, mana o'zgardi. Tosh ko'p. Toshlar ham chiqishini bilmagan edim. Uni versta yasashimiz kerak. Ko'rib turganingizdek men Pedro o'ynayman. Qani cho'kich yasaymiz va cho'p topib oldim. Mana bitta tosh, ikkita tosh, uchta tosh, tushib ketaysin. Loy, tosh, tosh va yana tosh. Toshlar bo'yicha omadim kelyapti. Endi temir chiqsa ham yaxshi edi. Va oltin. Toshli kirka yasash kerak. Temir chiqsa juda ham yaxshi bo'lardi. U ko'mir. Birinchi ko'mirim. Va panjara ham chiqar ekan. Voy, omad. Do'stlar, endi orolni qaytarib turmasam bo'lmaydi. Bu blok va bu blokdan foydalanaman. Chunki bu bloklar menga uncha yoqmaydi. Do'stlar, bu videolarni chiqarish, ko'proq chiqarishim uchun bu kanalga obuna bo'ling va like bosing. Bolta yasaymiz, tunda zombilar paydo bo'lmasligi uchun. Do'stlar, ikkinchi qismni ola olaman mahali. Like bosinglar, ko'proq like bossanglar, podpiska bossanglar, ikkinchi qism tezroq chiqadi. Benim baltam var edi ya aytgancha. Bu birinchi уровень. Orolni Urushga ishlatadigan bloklarimni oldinga olib olaman. Va orolni kattartirishaman. Tezroq kattartirsam, tezroq uy quraman. Tezlashishim kerak. Tez orada tun bo'lsa, uy. Quyosh qayerda o'zi? Vo, quyoshni qaranglar. Haqiqiy real olamga o'xshaydi. O'zi pastda orollar paydo bo'lganmi? Yana o'sha. O yog'och ham tushar ekan-ku. O, mana nihoyat temir. Temirli bo'ldim. Qalqon yasasam, tundagi zombilarni tezroq o'ldiraman. Yana bitta temir. Va sandiq. O, o'q. Va kiyim. Kiyib olamiz. Zo'r yarashdi. Voy do'stlar, kechqurun tushyapti. Zombilar bilan jang qilishimga to'g'ri keladi. Vo, 3 ta temirim bo'ldi. O, birinchi zombi. Oh, qutuldim. O, mol. Go'shting kerak bo'ladi, lekin senlarni o'ldirmashim kerak. O, yana bitta. O, yaramaz. O, ikkita kamon. Yana bitta bo'lganda kamon yasolardim. Do'stlar. Do'stlar, qorong'i tushdi. O, Real olam-ku bu, haqiqiy. Pastda уже zombilar paydo bo'lishni boshladi. Mening orolimda paydo bo'lmasin deb fakellar o'rnatib chiqishim kerak. Bu va ko'mir. Bitta bu yerga, bitta bu yerga va bu yerga va vertakning ustiga. Bu mol mening asabimni buzyapti. Ko'mirlar. Yo'q. Zombi. Yo'qol. O, molim. Molgina ham mayli. O. Yana o'q va temir qilich yasayman endi. Qani, mana bu yerga o'rnataman. Yog'ochlarimni qo'yib qo'yaman. Ko'mirimni i. Yo'q, bular menga kerak bo'ladi. Qurilishda ishlataman. Ovqat. Bu va bu, bu. Bo'ldi. Endi o'zimga sandiq, pechka yasashim kerak. 3 ta pechka.